Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Toshkent shahar hokimligida Mening bayrog'im, mening g'ururim shiori ostidagi aksiya tadbirlarida faol ishtirok etganlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir so'ngida yosh umidli qo'shiqchi Jo'rabek Jo'rayev ham shahar hokimining maxsus sovg'asi bilan taqdirlandi. Shuningdek, Toshkent shahar hokimligi rasmiy saytida Jo'rabek Jo'rayev haqida alohida maqola chop etildi. Unda yosh ijodkorning san'at sohasiga qanday qadam qo'yganidan tortib, erishgan muvaffaqiyatlarigacha batafsil hikoya qilinadi. Chinonchi bolakay 4 yoshligida otasi xizmat safariga ketadi. Oilasi unga syurpriz qilish maqsadida Jo'rabek qo'shiq kuylagani aks etgan videoni internetga joylaydi. Shu tariqa bolakay o'z iste'dodi bilan internetni zabt etadi. Biroz vaqt o'tgach uni Andrey Malaxovning Pust Gavariyat ko'rsatuviga taklif qilishadi. Yosh bo'lishiga qaramay, Jo'rabek o'zbek estradasining mashhur vakillari Yulduz Usmonova, Farrux Zokirov, Ozodbek Nazarbekov, Ulug'bek Rahmatullayev va boshqalar bilan bitta sahnada qo'shiq kuylashga ulgurgan. O'nlab xalqaro tanlov va festivallar sovrindori, ko'plab jamiyat va tashkilotlardan diplomlari, tashakkurnomalari va faxriy yorliqlari bor. Bundan tashqari yosh qo'shiqchi haqidagi hikoya uning suratlari bilan birga 5-sinf sinflar uchun ingliz tili darsligiga kiritilgan. Bugungi kunda Jo'rabek umumta'lim va musiqa maktablarida o'qish bilan birgalikda gastrol safarlariga ham chiqib turadi. Bolakay Moskvadagi yangi yil tadbirlarida qatnashmoqchi. Unga allaqachon taklifnomalar yuborishgan. Jo'rabek 17 xil tilda kuylay oladi. Uning qo'shiqlarining sayyoraning turli burchaklarida tinglashadi. Uni Andrey Malaxov, Maksim Galkin va Rossiya televideniyasi kanallarining boshqa ko'plab boshlovchilari o'z shoularga taklif etgan. Kanalimizni kuzating va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.